35 bob. Elihu yana mundaq dedi. Ey Ayub, sen mening durus, Xudoning xato degan eding. Seningcha bu to'g'rimi? Sen Xudoga gunohsizlikim menga nima foyda elib keladi? Gunoh sodir qilmasam, qandoq yaxshilikqa erishiman degan eding. Sana va sening do'stlaringga men javob beray. Osmonga qara, egizdiki bulutlarga qarab baq. Agar sen gunoh qilsang, Xudoga qandoq zarar yetar? Gunohlaring dövilinib ketgan taqdirdimi? Xudoga nemi ta'siri bo'lsin? Agar sen haqqoniy bo'lsang, Xudoga nemi foydasi bo'lsin? Xudo sendan nemi manfaat olsun? Sening gunohlaring faqat insonlarga ziyon yetkazadi. Haqqoniyating faqat fani dunyodagi insonlarga manfaat beradi. Kishilar xilma-xil zulmlarga uchraganda varqiraydi. Huquqdorlarning besimiga duch kelganlar yordam tilaydi. Lekin hech kim meni yaratgan Xudo nada deb so'ramaydi. Xudo kishilarni kechida naqshi etkizdi. İnsonni hayvondan aqlliq yaratgan, osmondagi qushlardanmi farosatlik qilgan. Lekin ular razil va hakovur bo'lganligi uchun ular yordam so'rab varqirganda Xudo ularga javob bermaydi. Xudo saxta nidolarga quloq solmaydi. Hammaga qodir Xudo ularga parvo qilmaydi. Şuna sen, men Xudoni kömüdüm. Mening ishlarim uning oldiga yetib bo'lgan bo'lsa-mu, u meni saqlatadi desang, u cho'qim parvo qilmaydi. Sen yana Xudo gunohkorlarga g'azablanib, ularni jazolamaydi. Ular bilan kori bo'lmaydi deysan. Hey Ayub, sening eg'iz ichib bularni deyishing bema'nilikdir. Ko'p so'zlaringda bilim yo'qdir.